Parij Olimpiadasi dasturidan o'rin olgan suzish bo'yicha bellashuvlarda jami 852 nafar sportchi ishtirok etadi. Jahonning eng kuchli suzuvchilari individual musobaqalarda olimpiada saralash vaqti asosida yirik xalqaro turnirlarda tanlab olinishadi. Olimpiada normativlarini bajarish mushkul bo'lsa-da, bizning yurtdoshlarimiz yo'llanmani qo'lga kiritish uchun bor salohiyatlari bilan harakat qilishadi. Har bir olimpiya o'yinlaridan oldin muhtaram prezidentimiz tomonidan o'sha olimpiya o'yinlariga hamda paralimpiya o'yinlariga tayyorgarlik ko'rish bo'yicha maxsus qarorlar imzolanadi. Ushbu qarorga asosan o'sha iqtidorli sport turlari saralab olinib turib, o'sha sportchilarga O'zbekiston Milliy Olimpiya Qo'mitasidan, O'zbekiston Yoshlar siyosati va sport vazirligi tomonidan o'sha hamma zarur bo'lgan shart-sharoitlar yaratilinadi. Ya'ni aytmoqchimanki, mazkur bu yil o'sha terma jamoaga jalb qilingan hamda litsenziya olishga da'vogar bo'lib hisoblangan sportchilarga xalqaro o'quv mashg'ulotlar yig'inlarini tashkil etish, xalqaro musobaqalarda uzluksiz ishtirok etish, bundan tashqari farmakologiya masalalari, ekipirovka va undan tashqari o'sha sportchilarimizga asosan bugungi kunda juda ham kerak bo'lgan o'sha tibbiy tomonlama ularni monitoring qilib borish, ushbu Olimpiya qo'mitasi huzuridagi sport tibbiyot markazida bu narsalar hammasi yo'lga qo'yilgan. Suzish bo'yicha terma jamoa bosh murabbiyi Dmitriy Tuskaryovning so'zlariga qaraganda, Jahon chempionati musobaqalarida 2 nafar sportchimiz ishtirok etadi. Ulardan biri Eldor Usmonov Respublika Olimpiya va Paralimpiya sport turlariga tayyorlash markazi sport bazasida mahoratini oshirib borsa, yana biri Ilya Sibirtsev Amerika Qo'shma Shtatlarida mashg'ulotlarga faol kirishgan. Qatardagi musobaqada Sibirtsev 400-800 va 1,5 ming metrga erkin usulda suzishda olimpiada litsenziyasi uchun kurash olib boradi. Ближайшей перспективе у нас, конечно, выступление на Hozirda bor e'tiborimizni jahon chempionatiga qaratganmiz. Mutaxassislar, murabbiylar shtabi suzish bo'yicha Eldor Usmonov va Ilya Sibirtsevni yurtimiz shanini yaqinlashib kelayotgan litsenzion turnirda himoya qilishga munosib deb topildi va ularga rahbariyatimiz tomonidan barcha kerakli sharoitlar yaratib berildi. Tayyorgarliklar maxsus reja asosida uzluksiz qilib tashkil qilingan. Eldor bilan Toshkentda kerakli mutaxassislar, massajchi va shifokorlarimiz tunu kun muloqotda bo'lishsa, ikkinchi sportchimiz Ilya Sibirtsev ayni damda Amerikada mashhur sport klublaridan birida shug'ullanmoqda. U AQShda tahsil oladi va musobaqalarga universitet jamoasi bosh murabbiyi Artur Albiero boshchiligida tayyorgarlik ko'rib kelmoqda. Ushbu jamoa Amerikaning 10 ta kuchli jamoasidan biri hisoblanadi. Ilya shug'ullanayotgan jamoa 50 nafar suzuvchi va yana 10 nafar suvga sakrash ustalaridan iborat. Sportchilar o'zlari ishtirok etadigan yo'nalishlarga ko'ra guruhlarga ajratilgan. Ilya bilan yetakchi shifokorlar, dietologlar, psixologlar ish olib borishyapti va tabiiyki, tayyorgarlik mashg'ulotlari yuqori saviyada olib borilyapti. Islom birdamligi o'yinlari g'olibi Eldor Usmonovga mas'uliyatli vazifa yuklatilgan. Termamiz uchun barcha kerakli sharoitlar yaratilib, katta ishonch bildirilgan. So'nggi yillar davomida Eldor jamoadoshlari bilan hamkorlikda yurtimizda va xorijiy davlatlarda uzluksiz o'quv mashg'ulot yig'inlarida hamda barcha muhim startlarda qatnashib, mahoratlarini charxlab keldi. Endi ularning niyatlari belgilangan vazifalarni uddasidan chiqib, yurtimiz shanini munosib himoya qilish va albatta olimpiada yo'llanmasiga ega chiqishdir. Jahon chempionati doirasida Eldor 2 ta yo'nalishda litsenziya uchun kurash olib boradi. Hozirda Toshkent shahrida o'quv yig'in mashg'ulotlari davom etmoqda. Xudo xohlasa fevral oyida jahon chempionati bo'ladi. Tayyorgarliklar yaxshi bo'lyapti. Jahon chempionatida 50 metr va 100 metr butterfly usulida ishtirok etaman. Xudo xohlasa bo'lib o'tadigan olimpiadaga litsenziya olishga harakat qilamiz. So'nggi vaqt ichida iste'dodli sportchimiz Ilya Sibirtsev barcha litsenzion turnirlarga puxta tayyorgarlik ko'rib kelmoqda. Hozirda u Amerika Qo'shma Shtatlaridagi Louisville universiteti talabasi bo'lib, shu oliygohda shug'ullanadi va musobaqalarda ishtirok etadi. O'tgan yili AQSh chempionatida 2 ta bronza medalini qo'lga kiritgan Ilya oldindagi jahon chempionatiga jiddiy tayyorgarlik ko'rib kelmoqda. O'zining juda tig'iz jadvaliga, qolaversa vaqt borasidagi tafovutga qaramasdan sportchimiz biz bilan bog'lanishga imkon topdi. Сколько
Поскольку моя подготовка проходит в Соединенных Штатах Америки. Jamoamiz yillar davomida bosh murabbiy Artur Albiero boshchiligida mashg'ulotlar o'tkazib keladi. Ushbu mutaxassis AQShning mashhur va katta tajribaga ega murabbiylaridan hisoblanadi. Uning qo'l ostida dunyoning ko'plab nomdor sportchilari shug'ullanib kelishgan. Artur Albieroga mashg'ulotlarda bir qator yordamchi murabbiylar ko'maklashadi. Ular sportchilarning yo'nalishlariga qarab mashg'ulotlarni o'tkazishadi. Shaxsan men tajribali mutaxassis Rid Fujan qo'l ostida shug'ullanaman. Qatarda o'tadigan jahon chempionatiga yuqorida nomlari zikr etilgan ikki mutaxassis boshchiligida tayyorgarlik ko'ryapman. Shuningdek, jamoamizda Dohadagi musobaqaga hozirlik ko'rayotgan boshqa mamlakat sportchilari ham bor. В течение всего сезона у нас проходит множество стартов. Amerikada tashkil etilayotgan qator musobaqalarda ishtirok etib, mahoratimni charxlab boryapman. Mavsum davomida universitet jamoalari o'rtasida ko'plab musobaqalar o'tkaziladi. Bu turnirlar kun davomida tashkil qilinadi va 3-4 soat ichida 2 yoki 3 xil masofaga suzishimizga to'g'ri keladi. Bundan tashqari, aksariyat sportchilar estafeta bahslarida ham startga chiqishadi. Bellashuvlar bir necha hafta davomida juma yoki shanba kunlari o'tkaziladi. O'ylashimcha, bunday startlardan keyin raqobat muhiti ham o'sib boraveradi. AQShning barcha universitetlarida suv havzalari mavjud va har bir musobaqa o'ta kuchli raqobat ostida kechadi. Mening maqsadim aniq. Nasib etsa Parij 2024 ga yo'l oladigan O'zbekiston sport delegatsiyasining litsenziyalar sonini ko'paytirib, Olimpiya musobaqalari doirasida shohsupadan joy egallash. Suzish bo'yicha terma jamoa a'zolarining mahoratlarini mukammallashtirishda malakali mutaxassislar jalb qilingan bo'lib, mana 3 yildirki dunyo top reytingida yetakchilardan hisoblangan Amerika Qo'shma Shtatlari terma jamoasi bilan ishlaydigan ekspert Gennadiy Sokolov termamizda maslahatchi murabbiy sifatida faoliyat yuritib kelmoqda. Xorijlik mutaxassis yurtimizga kelib yoki onlayn ravishda muntazam sportchilarimizning ko'rsatkichlarini kuzatib borib, kerakli ko'rsatmalar bilan bo'lishadi. Muhimi xalqaro ekspert boshchiligida olib borilayotgan tahlillar o'z samarasini berayapti. Suzuvchilarimizning natijalari yanada yaxshilanib kelmoqda. Doktor Sokolovs yaqinda poytaxtimizga tashrif buyurib, sportchilarning suzish texnikasi va fiziologik holati bo'yicha qator tahlillar o'tkazib, termamizning yetakchilari uchun Olimpiya o'yinlariga litsenziyalarni qo'lga kiritish bo'yicha individual rejalar tuzib berdi. 3 yildan beri ishlab kelayotgan amerikalik mutaxassisimiz asosan ushbu 2025 yilga tayyorgarlik olib borayotgan sportchilarga yana boshqatdan bir e'tibor qaratib turib, ularning har bir jihatlarini yana boshqatda ko'rib turib, o'sha murabbiyligiga to'g'ri yo'nalish berib turib, albatta o'zimizning yurtimizda bo'lib o'tgandan keyin ushbu musobaqa medallar talabi ham o'z-o'zidan bir kuchayadi, o'shanga Doholasa o'shani harakatida o'shani ish olib bormoqdamiz bugungi kunda. Bu mutaxassisimizga ham sportchilar bilan ham undan tashqari muhtaram mutaxassislarimizga, ya'ni trenerimizga kerakli maslahat bo'lsa, o'sha tayyorgarlik jarayonida qanaqadir bir nima deydi, savollari bo'ladigan bo'lsa, xabaringiz bor, bir necha marta o'quv seminarlarini ham tashkil etganmiz. Undan tashqari sinxron suzish bo'yicha ham, suv polosi bo'yicha ham ushbu mutaxassisimizdan jalb turib, doimiy ravishda o'sha bilimlaridan foydalanib, o'zimizga kerakli natija ham albatta shunga yarasha olamoqda. Suzuvchilarimizning sog'liqlari doimiy ravishda nazorat qilib boriladi. Termamizning shifokori Azam Yusupov har kuni mashg'ulotlardan avval va ularning jarayonida sportchilarning umumiy jismoniy holatini kuzatib boradi. Ushbu mutaxassis Sokolovs bilan hamkorlikda ishlagani tufayli terma jamoamiz vakillarining ko'rsatkichlari yaxshilanmoqda. Sportchilarning salomatligi bo'yicha ularning fiziologik holati, funksional holati yuklamalarga chidamliligi bo'yicha har doim har kungi ikki mahal musobaqa va mashg'ulotlar davomida tekshiruvlar olib boramiz va chidamliligini har doim baholab, chidamliligini barqarorlashtirish sifatida kerakli tavsiyalarni beramiz. Bularga yuklamalar maksimal darajaga chiqarilgan. Hozirgi kunda chidamliligi yaxshi va qayta tiklanishi ham a'lo darajada. Salomatligi yaxshi bolalarni stabil holatda davom ettiramiz musobaqalarga tayyorgarlikni.
план подготовки. Мен АҚШ ҳамда Ўзбекистон терма жамоалари билан ҳамкорликда ишлайман. Хабарингиз бор, америкалик сузувчилар жуда ҳам катта салоҳиятга эга ва йирик турнирларда кўпгина медаллар жамланмаларга эга чиқишади. Айнан шу тажрибадан келиб чиқиб, ўзбекистонлик спортчилар билан ҳам сонги йиллар давомида ишлаб келяпмиз. Уларнинг маҳоратлари сезиларли даражада ўсиб, натижаларида яхши таъсир этяпти. Сузуш бўйича Ўзбекистон терма жамоасининг жисмоний тайёргарлиги ҳозирда яхши. Мен мунтазам равишда уларнинг иштироклари ва машғулотларини кузатиб келмоқдиман. Terma jamoa uchun kerakli barcha sharoitlar yaratib berilgan. Avvallari Andijonda tayyorgarlik olib borgan Eldor hozirda Toshkentda istiqomat qilib, aynan shu yerda uzluksiz mashg'ulotlarga kirishgan. Jamoadoshlari ham uni qo'llab-quvvatlashlari katta ahamiyatga ega. Bu safar tashrifim doirasida yana sportchilarning sog'lig'i, har taraflama jismoniy tayyorgarligini kuzatdim. Kamchiliklarni aniqlab, ularni bartaraf etish bo'yicha tavsiyalarni murabbiylar va mutaxassislarga tushuntirdim. Biz bilan suhbatda Genadiy Sokolovs, Amerikadagi sportchimiz Ilya Sibirtsev, uning do'sti, malakali murabbiy Artur Albiere xulosada shug'ullanib, mahoratini oshirib kelayotgani haqida ta'kidladi. Va shu kunlarda Sokolovs Ilya tayyorgarlik ko'rayotgan xorijdagi sport bazasiga borib, uning natijalarini tahlil qilish niyatida. Ilya Sibirtsev Ha, umidimiz yana bir iste'dodli sportchimiz Ilya Sibirtsevdan. Hozirda u Amerikada. Malakali mutaxassis mening do'stim Artur Albiero qo'l ostida shug'ullanib kelmoqda. Artur shogirdining yutuqlaridan mamnun. Ayniqsa shu kunlarda ular Dohadagi jahon chempionatiga mukammal ravishda hozirlik ko'rib kelishmoqda va maqsadlarni aniq qilib belgilab olishgan. Olimpiya normativini bajarib, litsenziyani qo'lga kiritish. Men ular bilan onlayn muloqotdaman. Eldorning natijalarini ko'rdim. Kerakli maslahatlarni ham berdim. Endi Amerikaga borib, Ilya va uning murabbiyi Artur bilan uchrashib, natijalarni tahlil qilamiz. Federatsiya rahbariyati istiqbolli loyihalarni ham amalga oshirmoqda. Asosiy tarkib bilan bir qatorda Toshkent 2025 o'smirlar Osiyo o'yinlariga saralab olingan yoshlar terma jamoasi sportchilari uchun ham test sinovlari o'tkaziladi. Ular uchun uzoq muddatli maqsadli mashg'ulotlar rejalari tuzilib, suzish bo'yicha yoshlar terma jamoasi murabbiylar shtabiga 2025 yilgacha bo'lgan muddatga o'quv jarayonini to'g'ri o'tkazish bo'yicha tavsiyalar berdim. Suzish sport turi vakillarining bu yilgi musobaqalar taqvimi juda tig'iz. Olimpiadadan so'ng mas'uliyatli startlardan bo'lmoq Jahon Kubogi bahslari oktyabr va noyabr oylarida ketma-ket 3 hafta davomida Osiyoning 3 shahrida bo'lib o'tadi. Musobaqalar 25 metrlik basseynda 3 kunlik bellashuvlardan iborat bo'lib va Budapeshtda tashkil qilinadigan Jahon chempionati turniriga saralash bosqichi vazifasini o'taydi. Jahon Kubogining dastlabki turi Xitoyning Shanxay shahrida 18-20 oktyabr kunlari tashkil etilsa, Janubiy Koreyaning Inchxon shahri 24 oktyabr kunidan boshlab 3 kun davomida 2-chi tur musobaqasiga mezbonlik qiladi. Jahon Kubogining so'nggi bosqichi esa 31 oktyabr 2 noyabr kunlari Singapurda o'tkaziladi. Shunday qilib, sportchilarimizning oldilarida jiddiy bellashuvlar turibdi. Ularga barcha kerakli sharoitlar va imkoniyatlar yaratilgan bo'lib, mutaxassislar shogirdlari 2-18 fevral kunlari Doha mezbonlik qiladigan jahon chempionati doirasida Parij 2024 yo'llanmalariga ega chiqishlaridan umidlari katta.